Akalar, yaxshilab joylashib bir tomosha qilinglar. Mana qo'chqorlar. Voy aka, video tortsa bo'ladimi? Bo'ladi. Qanchadan bu? Basi. 18 mingdan beramiz. 18 mingdan Beramiz. to'rt dona. Bular qanaqa, bu arashan qo'chqormi? Bular Arashanning tug'anlari. Arashanning tug'onlari. Yosh necha oylik yosh? Qo'zilar. Qo'zi, a? Bir joyga bo'lsa qancha berasiz buni? Bo'ladi ekan. 18 mingdan beramiz. 18 mingdan bir joyga bo'laveradi. Ham bo'lmasa cho'ktasidan beramiz. Xudo xohlasa, mana to'rtovi ham par ekan, akalar. Заказ qilsalaring, mana qo'chqorlardan ham olib borib beraveramiz qo'ldan kelgancha. От души qo'llab-quvvatlab tursalaring, inshaalloh sizlar uchun от души bir xizmatdamiz. Mana akalar, inshaalloh hamma yoq qo'chqor. Aka, video tortsa bo'ladimi buni? Qanchadan bu bas? 20 so'rayapti. 20 ming so'rayapsiz? Ha. Bular o'sha go'sht yo'nalishiga inshaalloh. Qo'chqorlarni qaranglar. Bular qo'zi, aka? Ha, qo'zi. Qo'zi qo'zi. Qo'zi. Bir joyga nechta soni? 3, 7 ta. 18 dan beraverasiz. 18 dan inshaalloh, mana. Qo'ylar yaxshi. 150 ga ko'paytirsalaring narxi kelib chiqadi. Inshaalloh hozir arashan, liniyalik arashan qo'ylarni ham ko'rsatamiz. Mana. Bu aka, bu WhatsApp nomerida aytasizmi? Ha, jo'ra. Aytmaysizmi? Ha, mayli. Mana. Bu aka, video tortsa bo'ladimi? Bu arashan qo'chqor? Qancha deyapsiz buni basi? 200 ming. 200 ming. Liniya qanday? Liniya 80 ming. 80 liniyasi. Mana qo'chqorni qaranglar, nasllikka. Akalar, mana anaqa qo'chqorlardan ham заказ qilsalaring olib kelib beraveramiz. Basini qancha dedingiz? 200 ming. 200 ming. 200 ming deyapti, mana. Inshaalloh qo'y вообще удар aka. Toza liniyalik arashan qo'chqor, mana, akalar. Mana anaqa qo'chqorlardan ham o'zimiz ham olyapmiz. Inshaalloh dushanba kunlarga yetib boradi. Bular urg'ochimi? Urg'och. Bular ham arashanmi, arashanmi? Arashan biroq kashtan bo'ladi. Urg'ochi bular, a? Urg'ochi. Qanchadan bular bas? 25 ming. 25 mingdan, a? WhatsApp nomerini bir aytasizmi? 550 05 350 10 10 10 10 0 01. Aloqaga chiqaverasizlar. WhatsApp bor bu aka? WhatsApp bor, akalar. Mana shu qo'y. Qo'yni qarang. Вообще удар. Inshaalloh qo'y serob deydi. Bu aka, bu qancha deyapsiz? Video tortsa bo'ladimi? Qancha deyapsiz buni? 34. 30 ming deyapsiz, a? Arashanmi bu? Liniya qanday? Buldozerning nevarasi. Tushunmadim. Buldozerning nevarasi. Buldozerni nevarasi. Quloq qarang, jonivor. Mashalloh. Yosh necha oylik buni? Yosh necha oylik? Yosh? 5-6 5-6 oylik, a? Bo'ylari примерно 70 chiqadi. Ha, yaxshi qo'y ekan. Nasllikka bo'lsa qo'chqorli. Voy aka, video tortsa bo'ladimi? Video tortsa bo'ladimi? Qanchadan bular? 14 dan qo'chqorlar. 14 dan. Son nechta berdi? 13 bosh qo'chqor. 13 bosh chiqar. Bari bir joyga kelsa qanchadan berasiz? Bir bor odammi bu? O, Qancha оптом, qancha bosh? 14 mingdan 13 deyapti, bosh bor. akalar. 14 dan 13 bosh ekan, 14 mingdan 14 dan kami chiroq. bor deyishyapti. Ammo suyaklik yaxshi qo'chqorlar. Beringlar, 14 dan Tayyor. 14 so'rayapman. Yaxshi. Bu aka, qancha bo'ldi bu? 21 urg'och sovliq, a? Arashanmi? Qo'zi. Arashanmi? 21 ming bo'libdi, akalar. Chiroyli sovliq ekan. Nasllikka. Inshaalloh. Ay. Ertalabda video qilyapmiz, sal to'polonroq, akalar. Aka, video tortsa bo'ladimi? Yo'q, siz tortmayman. Qanchadan deyapsiz basini? 45 dan, a? Arashanmi bular? Liniyasi qanday bular? Uchastik degan liniyadan, a? Mana bular ham yaxshi zo'r qo'chqorlar ekan. Akalar, toza liniyalik arashan qo'chqorlar. Mana oq yuz, quloqlari zo'r. 45 mingdan dedingiz, a? 45 mingdan deyishyapti. Inshaalloh yaxshi qo'ylar ekan. Narxlarini so'rab ketamiz. O'zlaring bir chiqarib olaverasizlar. Bu gigant qancha aka bu? 80 ming so'rayapsiz. Bu ham arashan qo'chqormi? Yosh necha oylik buni? Ammo juda katta ekan jonivor. 2 yosh ekan, ha? Juda cho'ng ekan ha bu, ha? Urug'qa. Urug'qa. Ular 8 oylik bu arasan qo'chqorlar. Bir WhatsApp nomer bormi bir? Aytib o'tib ketasizmi? 0701 0701 88 88 62 13. 62 13. Hop, o'shanda WhatsApp nomeri bor, akalar telefon qilsalaring, mayna qo'llardan zakaz qilsalaring qilib beraverasiz aka. Har hafta o'zimiz shay kelamiz. Hali gaplashsalaring qilib beraveramiz. Inshaalloh kimga kerak bo'lsa yozsalaring, o'zimni nomerimni ham ekranga yozib o'tib ketaman. Inshaalloh rahmat boy aka. O'zim nomerimni ham yozib o'tib ketaman. Boy aka sizdanmi bular? Bu yerda qo'raladi akalar mana. Qo'chqorlar bular, yemga tayyor qo'chqorlar. Kimdan aka bu? Qanchadan deyapsiz? 22 dan o'pdim ha? Qo'chqorlar haqiqiy. Yoshi qanday bu aka bular? 100 yaş. 1 yosh bo'lgan ha? 22 mingdan so'rayapsiz. Akalar 22 ming. Ammo yaxshi sifati zo'r qo'chqorlar aka. Jonivorlar. Soni nechta bu aka bu yerda? Qo'chqorlar qarang, jonivorlar, shu udor aka. Mayda qo'zilardan ham olib o'tib ketamiz. Bu aka qanchadan bu qo'zilar? Bular. Uchov. 11,5 so'radim. 11,5 dan so'rayapsiz. 30 ga berdim. Qancha so'radi bozor? So'radim. Qancha qildi bozor? Maydaroq qo'zilardan. 30 ga berdim, urg'och. 30 mingga beraverasiz, uchovini 10 mingdan ha. Davron internetda ne yolg'on sifat berasan. Nima deyapsan? 11,5. 10 mingdan akalar. 10 mingdan 1,5 milliondan bo'ladi biz pulga. Xudo xohlasa yaxshi. Aka qancha deyapsiz buni? 35 ming so'rayapsiz. Yoshi qanaqa buni? 2 tish, ha? Nima deyapsan, ey? Mana kerak mana shu Qirg'iziston Peregrodniy qo'y bozori. Voy, yo'qotda sizlar. Mana shu darvozadan kirsalaring. Voy aka, video tortsa bo'ladimi? Qancha deyapsiz buni? Basin. 50 ming. 50 ming so'rayapsiz. Yoshi qanaqa buni? Qo'zi. Qo'zi. Liniya qanday buni? Arashan qo'ya bu? Arashan, ha. Liniya qanday buni? Liniya bu. Titan. Titanik degan liniya. Arashan qo'y. Yoshini qancha dedingiz? 1 yosh, 1 oy. Qulog'i necha chiqadimi? 18,5, 19 chiqdi. 19. Mana akalar. Qancha bo'ldi bu aka? Qancha? Qancha deyapsiz? 150. 250 ming. Yaxshi qo'y aka. Bu ikki deyman aka. Egiz. Egizmi? Bolalari nima buni? Bolalari arashan. Bolalari arashan ha? Qo'chqormi? Qancha deyapsiz buni? Basib. 100 ming so'rayapsiz. Qancha so'radi bu bozor savdo qilib? 60 qildi. 60 ming so'rashyapti. Qaranglar, hammaga nasib qilsin. Arashan qo'zilar. Ikkovi ham qo'chqor ekan mana. Qaranglar, quloqlari ham shu udor. Onasi ham shu udor narsa. Janavor, hammaga nasib qilsin akalar. Laykni bosib turinglar inshaalloh. Yana arashan qo'ylardan ko'rsatishdi. Boshlaymiz. Aka, bozorini bilasiz. Davronbek o'z degan. Aka qancha bo'ldi? 15, 15. 15 ming. 15 ming. Bunaqa qo'ylar ham ko'p bu yerda. Mana darvozadan kirdim. Bog'i ham pon bozor. Bu aka video tortsa bo'ladimi? 25 to'g'ri. Urg'ochimi bular? Urg'och. Qanchadan so'rayapsiz basin? 25 deb so'radim. 25 dan, ha? Arashanmi bular? Liniya qanday? Iya, liniyasi деле билбейсиң эми, мындай эле коюлат. Liniya, liniya. Liniyasi деле билбейм дейм liniyasini деле. Aha, liniya. Basini qancha dedingiz bu aka? 25 dan. 25 dan, ha? 25 ta qarasam qo'ylar liniyasini bilmasak. Ammo katta sovliqlar aka. Aka buni so'radimi bozor? So'raylik. Yaxshi sovliqlar. Inshaalloh. Mana sovliqlardan olyapmiz. Sizlarga ham olib boramiz inshaalloh. YouTube'ga qo'yib boramiz. Qo'ldan kelgancha like'ni bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Inshaalloh. Bayram jonivor. Aka bular olindimi? Qanchadan ham buni barini? 13 ta. Qo'chqorlar. Go'sht yo'nalishiga. Inshaalloh. Shunaqa qilib olib ketadi. Kelaman. Leva, tabayda leva. Kela. Mana akalar, Xudo xohlasa yaxshi qo'ylar ekan. Bu yoqda ham mana qo'chqorlar. Yemga tayyor qo'chqorlar. Aka video tortsa bo'ladimi? Qanchadan deyapsiz buni basini? 28 dan? 18. 18 mingdan mana so'rayapti. Bular go'sht yo'nalishiga akalar. Xudo xohlasa yaxshi qo'chqorlar. Yoshi qanday bu aka? 7-8 oy. 7-8 oylik qo'zilar. 18 ming so'mdan akalar. Ichida u misollardan ham bor ekan. 150 ga ko'paytirsalar chiqadi. Unga 500 ming plyus qilishni qo'shib qo'ysalar narxi chiqadi. Inshaalloh mana yaxshi qo'chqorlar aka. Hammaga nasib qilsin Yaxshi qo'chqorlar. Aka qancha bo'ldi bu? Hop. Bu yerda Aka video tortsa bo'ladimi? Qanchadan deyapsiz ular basin? Arashan sovliqlarmi bular? Ya, ova. Qanchadan deyapsiz ular basin bu aka? Qo'chqor, qo'zi qo'chqorlar 20 dan deyapman. Qo'ylar bo'lsa 40 dan. Qo'ylar bo'lsa 40 dan, kattalari 40 dan, ha? Mana bu cho'nglar. Cho'nglari 40 dan. Hammasi urg'ochi bayda bu aka? Ya. Hammasi urg'ochimi? Так, 9da urg'ochi, 10 erkak. 10 erkak. Mana ular erkak ekan mana. Mashlar bas qanchadan mashlar? Ya. Bas qancha mana? 20. 20 ming, ha? Ular 40 mingdan ekan, mana ular, ha? Cho'ng qo'ylar. Cho'nglar, ha? Yoshi qanday bo'ladi? Qanday? Yoshi, yosh, yosh. Yoshi 2 tish, 4 tish. 2 tish, 4 tish qo'ylar. Arash. Liniyasi bormi bular? Bor, liniya Asha. shirokiy bilan nima? Tevanushkan. Ha, shirokiy bilan Tevanushkan. Tevanish. Bozorimiz bersin aka. Rahmat. Bu yerda ham mana Alasan sovliq mana. Voy aka, kim sizdami bu? Sizdan? Video tortsa bo'ladimi? Qanchadan deyapsiz bular basin? 25. 25 mingdan so'rayapsiz. Yoshi qanday bular? Qo'zi-da. Qo'zi. Arashan qo'zilar, ha bular, ha? Liniya bormi? Liniya atamandir. Liniya atamanni bolalarimi? Atamanning bolalari. Arabboy har bozor olib keladi. Ama вообще. Ha. Sağdan ko'raman. Videolar tuzaymiz. Sen tuzumsiz aka? Yaxshi Allohga. Charchamayapsiz. Siz qayerdan? Men shu Qirg'izistondan Jaloloboddan. Ha. Videolar ko'raman. Bas. Bas qanchadan o'pdim? Bu aka buni. Yaxshi, hammaga nasib qilsin akalar. Qo'zilarni qarang. Ataman liniya mana. Вообще go'zal narsalar aka. Qo'ylarni qarang, jonivor. Bu aka buni bir joyga qanchadan? 25. 25 Optimga. So'rayapman. Optimga. 25 mingdan so'rayapti. Yaxshi sog'liq ekan akalar. Men buni o'quvchi, buni yaxshi. Biroq bu 25 mingdan kami bor. Arashan sog'liq, ataman liniya. Bu yerda cho'ng qo'chqorlar bor ekan. Voy aka, sizdanmi bu? Qanchadan deyapsiz bu? 7080 ming. 7 ming 80 ming? Arashana bular a? Liniya bormi? Liniyasi bor. Qanaqa buni liniyasi? Bu liniyasini bilib birovini kerak. Ha. Yosh qanday bu aka bular? Ikki tish a? Ikki tish ekan, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa, yaxshi qo'ylar ekan. Urug'likka mana shunaqalarni olsalaring, toza arashan, ikki tish liniyasi. Liniya bilmayman, bilmaysiz a? Liniyasini bilmas ekan. Toza 100 talik arashan. Qanchadan bu aka bu? Qancha? 9 qilaverim. 9 ming deyapsiz a? Yosh qanday buni? Ya. Yosh qanday yosh? Yoshi pensionerga 5 yil qoldi. Pensiya. Pensiya chiqqan yo'qmi hali? Chiqmaydi hali. Gel ko'r. Alasmi video o'tirib. Yo'q, video tortyapman boy aka. Bu qanchadan bu? Aka? 18 dan a? Ikki urg'ochi, bir qo'chqor aka. Qo'chqor arashanmi deyman? Qo'chqor. Liniya bormi? Ha? Liniya bormi? Liniya? Ha. Liniya bormi yo'q? Optimga qancha qancha bo'lsa berasiz Optim? 16 18 16 18 ha? Bu qancha bu kichkinasi? 15. 15 ming. Hurmatli obunachilar. Yaxshi qo'ylar ekan. Inshaalloh. Vaqtda ham sizlarga ko'rsatib beramiz. U o'sha qo'y ekan. Bu yerda arashan qo'y ekan. Mana qo'ylarni qarang. Jonivor. Ishqibozchilikka boqadigan. Mana toza. Buni narxini so'rasam o'zim olaman dedim. Narxini so'rasam bu uchovini, buni qanchadir dedilar-da? 200 mingmi dedilar. 200 ming dedilar. Qo'ylarni qarang, jonivor. Ishqibozchilikka mana. Toza liniyalik arashan qo'y ekan. Xudo xohlasa hammaga nasib qilsin bunaqa. Boqish. Toza liniyalik. Buni bularni sherigi mana buni afg'on ham bor ekan. Afg'on, mana sherigi. Aka sizdanmi bu? Bu yoqda ham mana hamma yoq qo'y. Bu aka sizdanmi bu? Video tortsa bo'ladimi? Qanchadan deyapsiz ular basin? 12,5. 12,5 dan deyapsiz, a? Bu qo'chqor bu. Pensioner bular a, aka? Qarz ulug'lardan so'ragan akalarimizga bu yerda. 12 mingdan dedingiz bu aka? 12,5. 12,5 dan deyishyapti. Hop, mana bu yoqda qo'chqorlar ekan. Bular ham yemga tayyor qo'chqorlar. Hop, hurmatli obunachilar, biz videolarimizga yakun yasaymiz. Like bosib kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Xudo xolasa olgan qo'ylarimizni ham sizlarga video obzor qilib ko'rsatib boramiz. Bitta-bitta qilib inshaalloh like-ni bosib tursalaring narxlarini yengil qilib sizlarga yetkazib berishga harakat qilamiz. Sizlar uchun haddushi bir xizmatdamiz. Sizlar qo'llab-quvvatlab like-ni bosib tirsillatib turinglar. Xudo xolasa qo'ldan kelgancha harakat qilamiz sizlar uchun haddushi. Mana shu Qirg'iziston Bishkek Peregorodniy qo'y bozori. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ertaga So'xliq qo'y bozorini bir video syomka qilamiz.